بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رمضان روزا فرس حرس الله سبحانه وتعالى يبأذذ مقتول الرحمن الله لربس رمضان روزاسن خندي توشليجنة إزديرية أريتة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم يسالوات سلام لربس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرمتليك أكويكالر أفسينغ لرموون الله alloh va taolo har birlarimizni kirib kelayotgan bizga yaqinlashayotgan katta mehmon alloh taoloning farzi bo'lgan ramazon ro'zasiga yetkazishlikni alloh taolo o'zi nasib qilsin jamoatimizga butun bir mo'min musulmonlarga ulug' aziz kelayotgan mehmonni qadr qimmatini ramazon oyini fazlini barokatlarini bir qismini bir jamoatga tushuntirishlikka inshaalloh harakat qilamiz inson doimo kelayotgan mehmonini kutishlik uchun masalan to'y qilmoqchi bo'lsa ehson qilmoqchi bo'lsa yoki bir uyga bir mehmon kelmoqchi bo'lsa ham albatta tayyorgarliklarni ko'radi bu dunyoviy tarafdan ammo ibodat tarafdan esa inson umraga bormoqchi bo'lsa yoki bir hajga bormoqchi bo'lsa tayyorgarliklarni ko'radi xuddi shuningdek hurmatli mo'min musulmonlar alloh subhanava taoloni fazli karami rahmati bilan siz bilan menga ramazon degan bir ulug' aziz mehmon yaqinlashib kelyapti payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ana anavu mehmonni qanday qilib kutar edilar sahoba tobiinlar ulamolar bu mehmonni qanday hurmat qilar edilar mana shu haqida bir jamoatimizga aytib o'tmoqchimiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadislarida allohumma barik ey robbimiz deb turib barakat tilar ekanlar fi shaban shabon oyida bizga barakotlaringni yog'dirgin ramazon ey robbimiz bizlarni ramazon oyiga yetkazgin deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam <laughs> duo qilib alloh subhana va taolodan so'rar ekanlar e, demak tayyorgarligimizdan avval men jamoatimizga aytar dimki avvalo biz ramazon oyiga yetib borishligni alloh taolodan so'raylik mana e, qancha insonlar biz bilamiz ramazon oyiga yetib kelmasdan ramazon ro'zalariga tarovihlarga yetib bormasdan dunyodan o'tib ketishadi o'tgan yilgi ko'p bilgan tanigan insonlarimiz dunyodan o'tishdi bu yil hali ramazon oyiga yetib borganimiz yo'q lekin biz ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni duolarini qilamizki ollohi ramazon ey robbimiz bizlarni har birlarimizni ramazon oyiga yetkazgin deb duo qilamiz ramazonni sahobalar tarixda o'tgan solih insonlar olti oylab duo qilib kutib turishar ekan ey robbimiz bizlarni ramazonga yetkazgin bizlarni ramazonga yetkazgin deb duo qilib kutib turar ekanlar jaakum shahrun muborak payg'ambar sallallohu alayhi vassallam sizlarga ulug' bir shahr ya'ni oy muborak bir oy keldi oy kelib yaqinlashdi degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ham xushhabar hadislari bor ramazon oyiga tayyorgarlik qanday qilib bo'ladi desa payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallami sahobalari aytadiki rasululloh sallallohu alayhi vasallam shabon oyida eng ko'p ro'za tutar edilar to'satdan kirib qolmaylik qo'qqisdan ro'zani boshlab olmaylik balki ramazon oyiga avvaldan bir tayyorgarlik ko'rishligimiz kerak demak shabon oyida ro'za tutishlik bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ko'rsatmalaridan bu meditsina tarafimizdan ham hamma taraflama ham siz bilan menga oson bo'ladigan narsa demak mana shu oyda ro'za tutishlikni ko'paytirishligimiz kerak ikkinchisi ramazon oyiga yaqinlashayotgan vaqtimizda hurmatli mo'min musulmonlar tavba bilan yaqinlashaylik tavba bilan yaqinlashaylik alloh taologa tavba qilaylik ba'zi bir qilayotgan kamchiliklarimizni xatolarimizni ramazon oyigacha nihoyasiga yetkazib tavbasini qilib demak hozirdan boshlab to'xtatib ramazon oyiga ana shu odatlarsiz masalan ba'zi bir chekadigan odamlar yoki shunga o'xshash bir sha şey, gunohdan olmayotgan insonlar bo'lsa ramazon oyiga mana shu gunohlardan to'xtab yaqinlashishligimiz kerak bo'ladi ulug' mehmonni toza holatda tavba qilgan holatda balki tavbatan nasuha qaytib qilmaydigan qilib tavba qilgan holatda to'sib kutib olishligimiz kerak bo'ladi undan keyingisi ramazon oyida ba'zi e, bir aloqalarimiz muomalatlarimiz buzilgan insonlar bo'lsa ana shu insonlardan muomalani to'g'irlashlikka harakat qilaylik hurmatli jamoat chunki bizda shunday bir ish borki alloh bilan bo'lgan muomalatni juda maqomiga yetkazamiz ba'zi o'rinda aytaylik namoz o'qish kerak bo'lsa yig'lab ham namoz o'qiymiz ro'za tutishlik kerak bo'lsa ro'zani nihoyasiga yetkazamizu ammo insonlar bilan bo'lgan muomalatlar esimizdan chiqib yodimizdan ko'tarilib qoladi bilaylikki alloh bilan bir muomalani to'g'rilagan inson albatta insonlar bilan ham muomalatlarini to'g'rilash kerak bo'ladi birovga zulm qildingiz yoki teskari bo'ldingiz yoki aloqangiz uzildimi albatta mana shu aloqani to'g'rilab qo'yish kerak hattoki qarindoshchilikni uzgan insonni namozi peshonasidan ko'tarilmaydi degan ma'nodagi so'zlar ham bor ro'za ham xuddi shunday undan keyingisi men bir jamoatimizga aytgan bo'lardimki ramazon oyini qaysi joyda o'tkazmoqchisiz masalan kimdir umrada o'tkazmoqchi kimdir madinai munovvarada kimdir makkai mukarramada kimdir o'z qishlog'ida kimdir bir shaharda yoki yani bir jomiy masjidda o'tkazmoqchi mana shu narsani hozirdan reja plan qilib niyat qilib qo'yishligimiz kerak ekan hatto ramazon oyida hatim qur'onni boshlamoqchimisiz hozirdan boshlab bir bet yarim betdan qur'on o'qib turing ramazon oyida ehson qilmoqchimisiz hozirdan boshlab pullaringizni bir qismlarini ajratib men ramazon oyida xudo xohlasa inshoolloh mana shu bu yilgi ramazonda bir yuz insongamidi ellik insongamidi iftorlik qilmoqchiman deb hozirdan tayyorgarlik ko'ring ramazon oyida nafl namoz o'qimoqchiman deb hozirdan tayyorgarlik ko'ring ramazon oyida mana bu insonlar bilan muomalatimni to'g'rirlamoqchiman deb hozirdan tayyorgarlik ko'rishligimiz kerak bo'ladi demak biz to'satdan ramazonga ki kirib ketishligimiz bu ibodatni kam bo'lishiga sababchi bo'ladi tarixdagi insonlar har birlari ya'ni solih insonlar mana shu ramazon oyiga tayyorgarlik bilan kirar ekanlar va yana bir necha yani bu haqida ya'ni tayyorgarliklar haqida yana inshaalloh gapirib o'tamiz biz aytamizki hurmatli jamoat qadr qimmatini bilaylik badanimizdagi salomatlikni bilaylik va yaqinda kelayotgan mana shu ramazon oyiga tayyorgarlikni hozirdan ko'rishlikni boshlaylik zero alloh taolo yuborayotgan bizga rahmatini alloh taolo yuborayotgan mehmonini kutib olishlik hurmat qilishlik uni chiroyli kuzatib qo'yishlik bu mo'min musulmon insonning sifatidandir biz duo qilib alloh taolodan so'raymiz alloh mabariklana alloh va taolo mana shu shabon oylarida bizga barokatlarni yog'dirsin alloha ballig'ina ramazon alloh subhanah va taolo har birlarimizni ramazon oylariga yetkazsin biz ramazon oylarini juda yam sog'indik tarovihlarni hatim qur'onlarni qiyomil layillarni saharliklarni iftorliklarni jamoatlar bilan birgalikda hatim qur'onlar qilishligini halarni barchalarini biz sog'inganmiz butun mo'min musulmon insonlar sog'inishdi işte. alloh va taolo har birlarimizni ramazon oyida o'zi tinchlikda omonlikda xotirjamchilikda qilib ramazon ro'zalarini chiroyli tutib nihoyasiga yetkazishligiga alloh taolo o'zi tavfiq hidoyat bersin assalomu alaykum ورحمه الله وبركاته